Assalomu alaykum guruhimiz a'zolari, YouTube kuzatuvchilari, azizlar. Mana bugun biyagoma sohasini o'rganish uchun, yana yangi tadbirkorlik boshlash uchun insonlar kelyapti. Har kuni oldimizga 10lab, 20lab odamlar keladi mana shu sohani rivojlantirish bo'yicha. Ya'ni tushunmagan joyda boshlab qo'yib, tushunmagan joyda mana shu yerda o'rganib ketish maqsadida keladi odamlar. Ko'proq video chiqarishga vaqtimiz ham bo'lmayapti. O'shanga mana bundan buyon xudo xohlasa bu sohani rivojlantirish bo'yicha amaliy choralar ko'ramiz. Mana shu agarda qancha mana shu biyagomizni yetishtirib o'zimiz O'zbekiston ichki bozori ta'minlasak, ekologik organik oziq ovqat mahsulotlarini ta'minlab bera olamiz. O'shaning uchun mana shu niyat qilib kelgan ekan. Bu yoq Toshkent viloyatidan, bu yoq esa Shahrisabzdan, Qashqadaryo viloyatidan kelib, mana shu tadbirkorlik faoliyatini boshlamoqchi bo'lyaptilar. Hammasini ishiga omad deymiz. Mana hozir mana konsultatsiya o'tyapmiz, ya'ni bu sohada birinchi navbatda sirasi ko'r-ko'rona ish boshlamasdan turib uni ipidan ignasigacha qayerda, misol biz har doim yutuqni aytamiz, kamchiligini ham bu narsalarni aytish kerak. Ya'ni buni qishda, yozda qanaqa parvarishlash kerak, buni yana tezroq tuxumlatish, butun faslda qanaqa parvarish qilish kerak, o'sha jarayonlarni ko'rsatib o'tamiz. Mana hozir mana svijigong, hammada svijigong bor. Qishki paytda asosan svijigongdan foydalanib bo'lmaydi, chunki unda misol yomg'ir qor tushgandan keyin gaz miqdori ajralib chiqadi. Yozgi paytlarda ham bizlar asosan mana shu yuvish jarayonlarini olib borganimizda ham asosan shu siydik miqdoridan ham ko'ra gazini chiqarib yuborishni birinchi navbatda qo'yamiz, chunki u yondirib yuborishi mumkin. Mana qishda ham yozda ham ko'rgan bo'lsangiz, oddiy go'ngni shuni ochib ko'rsangiz, ichida bug' chiqib yonish holatlari bo'ladi. Xuddi shunaqa olib kelindi, 20 santimetr yoyib chiqilib, agar svijik holatda bo'ladigan bo'lsa, unga bitta mashinaga 6tagacha pressomon aralashtiramiz, ya'ni uni obyagini tortib oladi hamda tezroq havo o'tkazuvchanlik bo'lib gazini chiqarib yuboradi. O'shaning uchun mana shunaqa ishlardan foydalanamiz. Bu yoq asosan bizni qayta ishlash joyimiz. Endi mana qishki paytida agar qilaman desangiz, qishki paytida chirigan go'ngdan foydalanganingiz ma'qulroq, chunki mana yozgi payt bilan qishki paytini ham juda ham katta farqi bor, ya'ni uni ishlash protsessida sovuq holatlar bo'ladi. Biz hozir yashik usulida asosan chirigan go'ngni mana shuni qayta ishlab beramiz. Ya'ni buni elab, karavatdan o'tkazib, elak buni namlab, o'zi me'yorlari bor, o'sha jarayonlarni ko'rsatib o'tamiz. Gapingiz bo'ldi. Mana misol uchun mana go'nimiz turibdi, setkadan o'tkazib shuni tashlab yuvib kesib beraversak bo'ladi. Buni setkadan o'tkazishingiz shart emas, bu faqat ochiq joyga. Ochiq joyga. Agar yashikda qiladigan bo'lsangiz, obязательно karavatdan, karavatdan o'tkazib berishingiz kerak. Hamda namligi 2-3 kun davomida saqlashimiz kerak. Bularni yuvish jarayoni albatta suv sepib ag'darib turiladi, bir hafta 10 kun davomida tayyor bo'ladi. Hozir mana chirituvchi bakteriya bor, ya'ni Baykal M degan, ko'p kishi undan foydalanadi. Unda bir oygacha siz chirishini kutishingiz kerak. Undan ko'ra tabiiy usulidan bir hafta 10 kun davomida ham siz birinchi navbatda vaqtda yutasiz, ham tabiiy holatda bo'lsa chuvalchanglar ham tabiiy holatda tezroq o'rganadi hamda tezroq yeyishni boshlaydi. Bularda masalan uzoqda 2 metr masofada biz qilmaymiz jarayonni, cho'lchan qo'ysam buni qalinligini qancha tashlasa bo'ladi? Birinchi boshlanishimiz birinchi loyga qishki paytida 25 santimetr, yozgi paytida 15 santimetr qalinlikda tashlanadi. Tashlangan jarayonda ham siz eniga uzoq bo'lsa 2 metrgacha qilishingiz mumkin. Bular chuvalchanglarda ishlash muhiti bor, o'shanga qarab agar 4 metr yoki 5 metr enlikda qiladigan bo'lsangiz chuvalchang absolyutni rivojlanmaydi, chuvalchang o'zi rivojlanmaydi hamda yegan mahsulotni ham to'lig'icha yeyolmaydi. Biyagomiz emas, yarim chirigan holatda go'ng sifatida bo'ladi o'sha. Yana bitta narsa, mana bitta go'ng emas, go'ngdan tashqari ham oziq ovqat mahsulotlari, chiriydigan mahsulotlar berishingiz mumkin. Asosan yozgi paytda qovun, tarvuz, po'choqlar. Qovunnikini ham uncha ko'p foydalanmasangiz bo'ladi, chunki agar yer holatda qiladigan bo'lsangiz qovunda shira miqdori ko'proq. U keyin chumolni olib keladi, chumoli bo'lsa chuvalchangni tuxumini tashib ketadi. Tashib ketadi. Xuddi shunaqa jarayonlarda endi mana qishki paytda desa asosan biz qovoq beramiz. Oshqovoq. Oshqovoq beramiz. Uni maydalab beriladi, to'g'rimi? Ha, 3-4 bo'lakka bo'lib shuni tashlaymiz, o'zlari kelib yeydi. Hamda uni ham me'yori bor. Misol uchun 50-50 qilib go'ng bilan aralashtirib qovoq yoki oziq mahsulot bermaysiz. 30-70 bo'lishi kerak. 70% go'ng, 30% oziq ovqat mahsulotlari, chiriydigan mahsulotlar. Ya'ni agar 50-50 qiladigan bo'lsangiz ham chuvalchang faqat shu oziq ovqat mahsulotiga o'rganda go'ng yemay qoladi. Yani videoyizlarni yashilan ustiga bir okaxon apparat tomonidan suv sepamizmi yoki dori beryapmizmi? Yo'q, suv sepamiz o'shani. Yashikda agar shlag bilan qo'yadigan bo'lsak, qotishtirib tashlaydi. Qotirib tashlaydi. Qotirib tashlaydi. Chuvalchang harakatlanmaydi. O'shaning uchun
Abizatni o'zini aniq qilib qo'yaman, matochalik. Tashqariga qiladigan bo'lsak, abizat ishlangida 3 kun narsa qo'yib tushishimiz kerak. Albatta. Shuni qilsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Bunaqa foydalansangizdan bo'ladi. Endi bu ko'proq xarajat ketadi. Birinchi boshlaganda doim har doim aytaman, o'zingizni mablag'ingizdan kelib chiqqan holatda. Masalan, bizlar sizga 100 million, 200 millionlik tavsiya berishimiz mumkin. Ertaga siz u sohani olib keta olmay qolishingiz mumkin. Hamma sohada ham noldan kam summa bilan boshlasangiz, ertaga siz o'sha yetishtirayotgan davringizda ham sizning malakangiz oshib boradi. Doim muvaffaqiyatga erishmaysizda qiyinchiliklar bo'ladi orasida. Xuddi shunaqa, sekin-sekin o'zingiz malakangizni oshgandan keyin buni foydasini ko'rasiz. Yo'q, bir oyda. Bir oydan o'tib, bir oy 10 kunda mana shu 15-25 santimetr qalinlikdagini hammasini yeya olmaydi. 70%ini yeb bo'lgandan so'ng ustiga yangi oziqa tashlaysiz. U ham yupqa holatda. Ya'ni 20 tashlamaysiz, 10 santimetrdan tashlab olasiz. Hozir 1.5 oydan keyin tashladingizmi, keyingi oraliq masofasi qisqaradi. 25 kun, 20 kun mana shunaqa oralarda tashlab, siz misol uchun 1 kvadrat chuvalchangiz 8 kvadrat joy tayyorladingizmi? O'shani siz 4.5 oyda 60-70 santimetrgacha ko'tarish imkoniyatingiz bo'ladi. Undan balandligi. Hamda undan tashqari chuvalchanglar ham ishlashadi. Bu davrda u hozir mana 1 kvadratingiz sizga 2 tonnagacha sof biogaz ishlab beradi. Parvarishingizga qarab. Undan keyin chuvalchanglar soni ham 7-8 barobargacha oshadi, 10 barobar. Keyin yana bitta eng detalli narsa, siz 8 kvadratga birinchi tashladingiz, ko'paygandan keyin yana o'sha 8 kvadratni 80 kvadratga yoymaysiz. Chunki bo'yatganda chuvalchanglarning o'rganish muhti bor, 2 yoki 3 barobar ko'proq. O'shanda chuvalchanglar zichligi ko'proq bo'ladi hamda tug'ish prosesi ham tezroq bo'ladi. 1 kvadratni 10 kvadrat, 10 kvadrat 100 kvadratga yoymaysizda. O'zini me'yori bor. O'shanda siz sifatli mahsulot ola olasiz. Ish o'sha ko'proq yeydimi? Ha, albatta. Bir kvadrat deganingiz birga bir joydan 2 tonna chiqadi-yapsiz-da, 1 kvadrat shunaqa bo'ladi. Yo'q, yo'q, 1 kvadrat chuvalchang tashlangan joyingizda 2 tonna chiqadi, u 8 kvadratlik joyida o'zida. Ha, balandligi 60-70 cm, qalinligi. 3 tonna tashlasangiz, siz 2 tonna mahsulot olasiz. Ya'ni bu o'zini organizm uchun ham go'ng yeb sarflaydi. O'shaning uchun bar yo'qotishlar bo'ladi. Yo'qotish bo'ladi. Qurum ham qurilgandan keyin yengil bo'ladi. Albatta. Chirgan maqsad bo'ladi. Hozir buni boshlash davrimizga qachonlar masalan qulay sharoit hozir qishin yozini tanlamaydi, o'zingiz muhitingizga qarab. Sharoit qilib berishda? Ha, albatta. Siz vaqtida shu go'ngga suv bilan ta'minlab tursangiz bo'ldi. Baqa rahmat ko'rdigan. Marhamat. Albatta. Bizning eshigimiz doim ochiq, kelib kimda kamchiliklar, muammosi bo'ladigan bo'lsa, bemalol kelib o'rganib ketish mumkin. Bizada bespilotni hammasi. Biz qancha odamlarga manfaat berib, o'zimizda tajribamizni o'rgatsak, xuddi shunaqa rivojlanish ham ko'p bo'ladi, ham elga, yurtga foydamiz tegadigan insonlar bo'lamiz. Ha, mana eshigi omad, sizlarning ishlaringizga omad ekan, kelganlaringiz uchun. Sog' salomat bo'linglar.